Xorazmda Qo'shko'pirda Lamborghini tayyor bo'yotir. Martda uni уже tayyor etadi. Yana shu ustamiz уже izini Bugatti ham zakaz olib qo'ydilar. Keyin Ferrari ham deydi ismi. Ferrari, Bugatti. Bugatti, Ferrari уже shu darajaga yetdilar. Xorazmning ustalarini o'ynatmanglar lekin. Og'a nechik bo'ladi endi bu? Ne gap so'z bu? Modeli nima buni? Bu xudo xolasa Lamborghini Aventador SVJ. SVJ, hang. Xudo xolasa martda tayyor etadi. Buni zakaz etgan odam Amerikada ishlaydi, Sirdaryoli brat, hang. Yo'q, mana boshini investorlar boshladi. Urganchlar Sambayamiz bilan Xivadan Sardarbek ag'amiz investitsiya kiritib, suvdan suzatoni, yo'ldan meritoni, qalopini yasashga investitsiya kiritdilar. Lekin bundan chiqqan birinchi zakaz bu Amerikadan Zahirbek ag'amiz. O'zi Amerikada Sirdaryoda asli. Sirdaryoda. Amerikada ishlaydi. Birinchi Lamborghini tayyor etib Samarqandda sotib oldik. Sotib oldik. Endi ikkinchisi Sirdaryo ko'chalarida. Ikkinchisi endi Sirdaryoda yuriydi. Uchinchisi nerda yuriydi? Samarqandda yana. Samarqandda yana. 2 dona Samarqandda, 1 dona Sirdaryoda. O'ynatmanglar bratni, dim yomon. Esa orqalari bilan gösterdik. Keling, gösteramiz orqalari bilan hamma yerini. Keyin size kommentariyada yozibdilar, bir zavod qurib berish kerak ekan deb. Ne deysiz shunga? Puli bo'lsa oldi, zavod kerak, endi o'zimiz yasaymiz zavod. Ha, to'g'ri. Qo'l yasab tashlayverasiz. Hammasini qilamiz o'zi. Kuri Lamborghini, qarang, Ferrari keyin любой mashinani aytib berasizmi siz? Boshqa mashinalar ham kelsa? Zakaz bilan. Ya Pagani'da ham mashinalar bor. Xohlagan mashina, xolasa vertolyot, xolasa samolyot. Isof. Bilan bor xudo. Pulini tashlasa yaxta deymi? Isof. Ha, otam nima bo'lyapti? Bormi oriqda? Gap bo'ldi lekin. Tamam, qilaveramiz. Isof, gap yo'q. Kim agar любой turdagi nov kerak bo'lsa, yana yasab beradilar. Xotindan boshqa любой versiyani yasab berasiz. Duo demirdan plastik nafar qirib qo'ysa. Ko'ramiz. Bemalol murojaat etaverasizlar, pastda nomerlarni qoldiramiz. Yana kimga Lamborghini, ya Pagani, ya Ferrari, ya Bugatti kerak bo'lsa, yana shu og'amiz to'g'ri bir-bir kopiyada yasab beradi. Buni motori ham Malibu 2 Premier'ni 2-2. 2-2 motorini qo'yib beracaklar. Ne 2-2 2. Ikkilik. Malibu 2 2'lik turbo. 2.4'lik bor, 2'lik bor. 2'likni qo'yacaklar. Ya 2.4 bosib berasizmi? U kattaroq, atmosferniy da u. Ha, atmosfera yaxshi. Turbo yo'q unda. Turbo turbina, turbina. Turbo zo'r. Buni kilosi necha bo'ladi bitgandan keyin? Necha kilo bo'ladi? 1 tonna 200, 1 tonna 300, buni kuzov qalinligina bog'liq. Ha, keyin ramning mahkamligina bog'liq. Maksimal tezlik necha chiqadi bu? Endi shu Malibu 2 2 turbo chiqsa, bana shuni gösterib beradi, xudo xolasa. Amortizatorlar ham yumshoq bo'ladi. Qadovoylarni ham. Yaxshi. Gapda emas, amalda buni ko'rsatib, o'zingiz ham haydab ko'rsatasiz xalqda. Xudo xolasa inshaalloh. To'g'risini obunachilarimiz ham kelib, haydab ko'rib, baho beradilar. Polniyna bitgandan keyin kelaverasa, shuning uchun bitta like bosing. Like bosganlar ham mindiramiz, ha? Like bosmaganlar minmaydi lekin. To'g'rimi? To'g'ri. Ustidan qolib bo'ladi. Keyin bu maket o'zi muzlatib ketadi. Keyin qolipni o'zi necha so'mga sotaman dedingiz? Qalib sotilmaydi, kuzov sotiladi. Yo'q, kuru maket. Bu maket boshqa, bu maket. Bu одноразовый maket, arka stikloplastikdan chiqqan maket, u haqiqiy kuzov etsa ham bo'ladi. Yo'q, men kuzov etimdan prosta eshiklardan qo'yib qo'yacakman desa. Shu выставка. Maket bo'ladi. Ha, necha so'm bo'ladi u? Bu $10,000 dan boshlanadi. $10,000 ham necha oyda bitirib berasiz? Oya bormaydi u. Kraskadan tashqari o'zimiz kraskasini uramiz desa, necha vaqt? 3 kunda qalibdan quyib chiqaramiz. Yana bir bu yana bilan haftaga olamiz da, uzoqi bilan haftaga yetirib beramiz. Hafta onu bitirib berasiz. Biznesini eldində ya daçalara asıb qoysalar ham bu. Qaysi daça desa Lamborghini daça deb para veradilar. Avtosalonmi, restoranmi, kafemi? Zakon investitsiyadan o'zingizga mulk bo'lib qoladi. Qimmatlasa qimmatlaydi, arzonlamaydi o narsa, to'g'rimi? Ular tuning ustaxonalar bormi? O, u yerga asib qo'ysa dim yomon. Ular ham menimcha kerak narsa. Dim kerak shu narsa. Tuningchilar bo'lsa yana chiqaverasizlar, bratimiz yirtib beradi to'g'ri. Suda suzatonlarni ham aytib o'tavering, eng главный suda suzaton. Ha, suda suzatonlarni ham yasab beradilar, cho'tka etib, xohlagan ish qilib. Nima desangizlar, aytdilar-ku, samolyot, vertolyot, raketa ham yasab beradilar. Ha. Bemalol aloqaga chiqaverasizlar, dim yomon. Asa sog' bo'ling, boy bo'ling, bitta like bosib qo'ying. Rahmat e'tibor uchun.